this. Nima gap, hammalarga salom. Bugun sizlar bilan nomer yasash o'rganamiz. Hammalarga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan nomer yasash o'rganamiz. Ana, let's go. Birinchi o'chirtda bizni mana bitta to'rtinchini tanlaymiz. Endi o'shanga mana mana 100 millini olamiz, sal kichkinaroq qilib, mana kichkina qilganimizdan keyin endi sal pastroqga qilamiz. Qilgandan keyin mana bu mana chetgacha chiqamiz. Qilgandan keyin endi OK bosamiz. Endi yana qilamiz. Mana sal ingichka qilamiz. Buni qilgandan keyin qo'yamiz joyiga. Buni qo'yamiz. Qo'ygandan keyin yana mana shuni nuqsalab olib yonga qo'yamiz. Yonga qo'ygandan keyin mana birinchisini nuqsalab olib tepaga qo'yamiz. Endi mana nuqsalab oldim. Mana tepaga qo'yamiz endi. Qo'yib oldim. Endi mana bu bir mingtalikni istaymiz. To'g'ri qo'yman. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Yana qanaqa videolik kommentga yozib qo'yinglar. Mana endi mana yozadiganga 777 deb yozamiz. Mana buni ham bold qilib qo'yamiz-da. Mana mana pastda bold degan narsa bor, Arial deganda. O'shani pastda o'shani bosib qo'yasizlar, o'shanda chiroyli chiqadi. Mana zo'r chiqyapti. Mana endi mamatiga UZB deb yozasizlar. UZB mana. Endi buni kattaroq qilib mana mana endi buni sal teparoqga qo'y, sal pastroqga qo'yamiz. Mana xohlasanglar tepaga, xohlasanglar pastga. Mana tepaga qo'ydim. Mana tepaga qo'ydik. Endi yoniga mana mashtiga endi sal pastroqga tushganda UZB deb qo'yamiz. Mana mana endi buni mana shunday rang qilganimizdan keyin mana sal chetroq qo'ysak, mana mana bitta mana bunaqa 6 milli narsa borda, o'shani olasizlar. Mana buni qop-qora qilib mana shunday qilib qo'yasizlar. Mana mana endi OK bosib xuddi mana shunaqa qilasizlar. Endi ana mana 100 millini olib o'shani ichiga mana qo'yasizlar. Kichkinaroq qilinglar, katta qilmanglar. Mana mana shunday o'tirsin. Botiga ko'k qilib, mana ko'k qildik. Mana endi вообще kichkinasini olib, mana shuni qizil qilamiz. Qizil. Ham yulduzchalarni qilmasanglar ham bo'ladi. Shart emas. Hozir mana buni sal pastroq qilib, mana mana shunday tursin. Endi sal pastroq qilib qizil qilamiz. Mana shundoq qilib qo'yamiz. Mana qo'ydik. Mana shundoq qilib qo'ygandan keyin, buni qo'ygandan keyin pastga mana shuni yana bosasizlar. Mana shuni hisoblab olib, endi sal pastroqga qilasizlar. Qilganinglardan keyin mana pastroq qilganinglardan keyin bu o'rtasi oq turaversin, tegmanglar. Mana mana buni yashil qilinglar. Hozir mana yashil. Endi mana eng pastini mana qop-qora qilib pastini yopib yuboringlar. Mana bu yerda. Mana bo'ldi, tayyor bo'ldi nomeram, hamma narsa tayyor bo'ldi. Hozir mana nomerimiz ham tayyor bo'ldi. Salmon hozir. Mana boshini sal metroga qilay. Mana qilib. Mana endi mana bitta uzubini ham sal chetroq qilinglar. Mana joy ko'p ortib qolyapti. Mana mana shuni 707 sal silay. Mana bo'ldi. Endi mana bu yerda tepada перед задний o'shani ikkalovini ham yoqib qo'yasizlar nomer turishi uchun. Mana mana do'stlar, ilgarilar ko'rdinglar. Mana nomerimiz tayyor bo'ldi. Hammalarga xayr. Video shundan iborat edi. Hammalarga xayr.